Hop. Domino Selamat oldu mısınız? bu. Geçemediyiz mi ustaz? Yaxşı etmediyiz mi? Braderler, iltimas. Ustaz geldiler. O da saklayın. İbrahim, nemiye de sağ olayız. Aleyküm. Biz otaqa gelmezden ben var Hop huzur. ustaz, vaktiniz Kendim var mı? için. Ne gap, ne ben hazır. 5 minut var vaktim. Hop. Bitti. Çüme gönderseniz var mı? Bir adı braderimiz var egeler Abdülazzak'a. Şu kişi çatki yazdılar. Demek ki diye küfür tüzüm dediler ki bu kişinin bir yaka çakırdık. Teklif kıldık. Ben dediler Allah'ın kanunları bilen yaşayıştı haklıyım ben. Eğer Ya siz misal ama ettiniz ki bu. düşünmese Bunu siz ama ha ettiniz ki. doğru ya ben ayetmedim deme yapma Abdülazzak'a. Yapım Hı. tüketi olay. Demek ki dediler biz demokratiya bilan baxtli bo'lamiz degan inson kofir bo'ladi dedilar. Agar majburan ko'nsa gunohkor bo'ladi dedilar. Keyin men so'radim demokratiya dinmi desam yo'q tuzum dedilar. İslomchi desam İslom ham din tuzum dedilar. Qaysi biri demokratiyani tuzum deyapsiz, İslomni ham tuzum deyapsiz. Aqlim yetmay qoldi bu narsaga desam yo bu kishi tushunmadilar yo men tushunmadim. Shu to'g'risida ozgina suhbatlashib turgandik. Agar vaqtingiz bo'lsa ozgina tushuntirib o'tib ketsangiz. Nimani tushuntiray? Qanaqa savol? Savol aniq emas-ku. Abdulaziz aka gapingiz Maylimi? bo'lsa gapiring mayli. Kimga gapim bo'lsa? Xo'p, demokratiya haqiga hozir Maylimi Imron aka, men tushuntirib o'tib tushuntirib bersam ketding. shu narsani. Imron aka, biza yosh bolamiz emas-ku, ya'ni aqlli insonlarmiz. Sizlar bilan deyarli, masalan, hozir yarim soatdan beri gaplashdik. Yana qaysidir odamni tortib chiqib turib, yana gapirib qo'ying Tortib bularga deb chiqqanimiz o'ylandim. Tushundim, men yo'q. sizga ustozga bildirish ma'nosida shuni men tushuntirib o'tib ketsam. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bu akamizni shunday aytdiki, ya'ni demokratiyaga Alloh hukmidan ko'ra shu demokratiya halol bizga. Demokratiya bilan hozirgi zamonda yashashlik bizga ma'qul keladi. Allohni dini eskirib qolgan, hozirgi zamonga yaramaydi desa kofir bo'ladi deyapti. Dedi, shu narsa to'g'rimi noto'g'rimi deb Imron aka tushunmay qoldi. Shu narsada ozgina tushuncha berib o'tib ketsangiz deyapti Imron aka. Abdulaziz akam shunday dedi. Xo'p, bir ma'noda to'g'ri gap. Shariatdan boshqa narsani ustun qo'yishlik to'g'ri emas. Endi demokratiya deganda umumiy gap gapirish, islom aqidasi deganda umumiy gapni gapirishan, u ham to'g'ri emas. Umumiy emas, bir narsani kufr deyishlikda konkret mavzu qo'lga olinadi-da. Demokratiya kufr desa, demokratiyani ichida inson huquqlariga, shariatga ya'ni asoslangan qonunlarni ham kufr deyvorsa, o'zi kofir bo'ladi. Demokratiya kufr deganda aynan qaysi ya'ni qonunni aytyapti desa, uni mutlaq hammasini aytishlik xavfli, xatarli. Tizimlar ya'ni islom har bitta tizimni Qur'onda, sunnatda batafsil gapirmagan. Islom va islom Qur'on va sunnat insoniyatga yashash usullarini o'rgatgan. Shu usullarda qonuniyatlarni, masalan, kavniy qonuniyatlar bor, odamlar o'rtasida kelishgan qonuniyatlar bor. O'sha qonuniyatlar shariatga zid bo'lmasa, uni ishlab chiqqan odamlarga ergashilaveradi. Shariatga zid emas. Butun jamiyat shunga kelishib yashayaptimi? Demak, uni shariat bu masalalarda unga taqiq qo'ymaydi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu Abu Musa Ash'ari bilan Amr ibn As radhiyallohu anhu mollarini kelishuviga amal qilgan. Ular Qur'ondan oyat aytmagan, hadisdan dalil keltirmagan. Urushni to'xtatish, o'zaro kelishib yashash asosida kelishishgan. Qonun chiqarishgan. Mana bunday bunday qilamiz, mana bunday bunday qilamiz deyishgan. 3 oygacha muhlat deyishgan. Undan keyin kelishib olamiz yana ba'zi masalalarni deyishgan. Shunga rozi bo'lgan Ali ham, Ibn Abbos ham rozi bo'lgan, Muoviya rozi bo'lgan, Amr ibn As rozi bo'lgan, Abu Musa Ash'ari rozi bo'lgan, katta-katta sahobalar rozi bo'lgan. Keyin havorijlar chiqqanda ana shu rozi bo'lganliging uchun hammang kofir bo'lding degan. Umumiy gapirganda. Ha, birodar, bir mana shu gapirayotgan birodar, ya'ni bu yerdagi boshqa bir birodarlar, yuqorida mani fikrimni eshitdinglar. Bu yerdagi hozir mana shu sizlarga aytayotgan birodarni ham gapini eshitdinglar.
o'rtadagilar sizlarni o'zingizlarga havola. Xohlasanglar hozirgi aytayotgan birodarni fikrini olinglar. Agar yoqmasa, meni fikrimni olinglar. Bu yerda hech kim majbur qila olmaydi. Ya'ni men shaxsiy fikr gapirmayapman-ki. Men ham shaxsiy fikr gapirmadim. Yo'q, sizga ablaz bir yozganim yo'q. Siz aytib o'tib keting, bir o'zimni fikrim deb aytdingiz-ku bir fikrlarni. Shuni bitta takrorlab o'ringda. Biz aniqlashtirib olishimiz kerak-da endi. Biz to'g'risi aytdimmi sizga, ilmsizmiz? Deng buyurgan narsani aytdimmi? Yo'q, takrorlab o'ring. Eshitaylik nima o'sha gap? Siz nima da'vo qilyapsiz? Sizni shaxsiy fikringiz nima? Men aytdimki, demokratiya bilan yashab bo'lmaydi dedim. Demokratiya bu tizim, bu xalqlarni yetaklab olib ketadigan tizim bu. Hozir qayerda yashayapmiz? Qaysi jamiyatda yashayapmiz hozir? Demokratik jamiyatda. Yashab bo'lmaydi deyapsiz-ku. Yashab bo'lmaydi, nojoiz yashash. Nimaga? Yashayapmiz-ku hozir biz. Yashayveramiz, nojoiz tuzum jamiyatda yashaysiz. Mutlaq hammasimi? Dinga teskari kelayotgan mana shu qonunlar hammasi jamlangan bu tuzumda yashash nojoiz. Xo'p, dinga teskari kelmagan tuzum bo'lsa-chi? Shariat ko'rsatmagan, demokratik tuzum ko'rsatyapti, dinga teskari emas. Uni ham odamlar o'ylab topganligi uchun biz unga ergashmaymiz. Sababi nimaga desa, dinimizni o'zida o'sha ular o'ylab topayotgan qonunlarga xos qonunlar bor. O'shalar bilan yashashlikka buyurilgan. Yo'q, yo'q, o'sha qonunlar doskonalni hammasi bitta-bittadan yechim bermagan. O'sha qonunlarni insonlar o'ylab chiqaradi. Ya'ni shariatda ham shu. Islomda ham shu yechim bermagan o'sha, ya'ni demokratlar o'ylab topgan ba'zi bir yaxshi qonunlarni islomning ichida yo'qmi? Islom deyiladi o'shani ham. Ya'ni islomning ichida ko'rsatilmaganmi? Bu avval bizdan avval xalifalar davrida xalqlar yashadi-ku, chiroyli bo'lib yashashdi. Hop, xorlar rashk paytida ularga ko'rsatib berib, ularga ko'rsatib bera olmadimi dinimiz chiroyli xulqlarda, chiroyli o'sha odamlarni? To'g'ri savol beryapsiz. Ko'rsatib bera olmadimiz. Odamlar ishlab chiqqan qonunlarni shariat tasdiqladi. To'g'risi mana bu gap. Hozirgi odamlar o'ylab topgan qonunlarni shariat tasdiqlaydi, to'g'rimi? Ba'zi birlari. Butun davrda, zamonda, qayerda, qaysi millat, qaysi elatda bo'lishdan qat'iy nazar, odamlar o'zlari o'ylab chiqqan qonun, urf, odatlarni shariatga zid bo'lmasa, shariat tasdiqladi. Har doim. Islom dinida odamlarning haq-huquqlarini chiroyli yechib bergan, to'g'rimi? O'z o'rniga qo'yib ko'rsatib bergan, to'g'rimi? Siz gapni tushunmayapsiz. Islom dini bizga har bitta narsani mufassal zamonga, makonga moslab yechib bermagan. Bizga usul bergan, usul. Usuldan yechib olsak bo'ladimi? O'sha yechib olganda odamlar chiqargan qonun bo'ladi o'shanda. Shariatga muvofiq bo'lsa qabul bo'ladi. Demokratlar shariatni ichidan usul qilib olishgan bo'lsa-ya, tepadagi qorni katta akalar. Butun dunyodagi qonun qoidalar shariatdan olingan. Butun dunyodagi inson huquqlariga aloqador qonun qoidalar shariatdan olingan. Sizda ochiq bir nima bormi dalil shunga? Dalil bor. Ochiq. Ochiq dalil bor. Mana shu joyga ham yoki menga ko'rsatib bera olasizmi? Ya'ni tashlab qo'ya olasizmi? Mayli, masalan, o'zimga bo'lsa ham. Bitta qonunni aytay. Bitta aybsizlik prezumpsiyasi degan qonun bor, butun dunyoda bor. Bilasiz buni? Nima degani? Yo'q. Aybsizlik prezumpsiyasi, bilmaysizmi shuni? Yo'q. Tushuntiring. Baroati zimmani bilasizmi? Yo'q, tushuntiring. Hop, endi sizga tushuntirish uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi kurslarni qaytadan o'qitish kerak-da. Tushunmagan narsangiz bo'yicha umumiy gap gapirib, shariat hammasiga yechim bergan deb da'vo qilsangiz, 20 ta odam oldingizga kelsa-da, baroati zimmaga qanaqa yechim bor desa, uni bilmayman, olimlardan so'rang deysizmi? Nima deysiz? Albatta olimlardan so'raymiz-da, chunki Alloh taolo bilmasanglar olimlardan so'ringlar dedi-yu. Ha, nimaga bilmasangiz gapiryapsiz unda siz olimlardan so'ramasdan? Nimani olimlardan so'ramasdan? Men biladigan narsamni gapiryapman, bilmaydigan narsamni bilmayapman. Bilmayapsiz-ku. Biladigan narsamni bilmayman deyapmanmi? Tan olyapmanmi? Bilmaydigan narsamni bilmayman. Yo'q, bilmayapsiz-ku. Mana shu masala bo'yicha sizga savol aytyapman. Sizga aytyapman. Yuqoridagilar bilaman dedim, gaplashyapman. Bilmaydiganlar bilmayman. Bilmayapsiz-da. Yuqoridagilarni ham bilmayapsiz-da. Qonun chiqarish masalasida butun dunyodagi qonunlarning usulini
musulmonlar qo'ygan. Ya'ni islomni ichidan olishgan, to'g'rimi? Islomga muvofiq Albatta. Islomgacha bo'lgan tizimlarni hammasi davlat qurgan bo'lsa, sivilizatsiya o'rnatgan bo'lsa, musulmonlar o'sha sivilizatsiyadan ham olgan. Faqat Qur'ondan sunnatdan. Gapni eshitasiz. Gapni eshitasiz oxirgacha. Eshityapmi? Eshitmayapsiz, bo'lyapsiz. İslam'dan oldingi tizimler, İslam'dan oldingi, İslam'gacha bo'lgan boshqa tizimlarning ham qonun qoidalari musulmonlarga, insoniyatga manfaatli qonun qoida bo'lsa, musulmonlar undan olib foydalanavergan. Nimaga desa, shariat unga inkor, raddiya bermagani uchun. Shariat raddiya bermagani uchun biz hamma narsani shariatdan olamiz deb hamma qonunlarni yo'qqa chiqarib, noldan boshlamagan shariat. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ham kelib islomni noldan boshlamaganlar. Imom Buxoriyda sahih hadis bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar, bu risolat binosi katta bir go'zal binoga o'xshaydi. To mangacha hamma binoni qurib bo'ldi. Faqat bitta g'ish, mana shu joyda bitta g'ish kam ekan. Shu g'ishni shu joyga qo'ysak bo'lar ekan deb odamlar ko'rgan binoga baho aytadi. O'sha g'ish manman deganlar. İslam şeriatı deganda siz o'ylagan fikir juda tor fikir. İslam keldi, hamma narsaga İslamni o'zi yechim berdi. Boshqa qonun qoidalarini hammasini yo'qqa chiqardi degan gap yo'q. Qonun qoidalarini hammasi davom etaverdi. Shariatga xiloflarni shariat inkor qildi, shariatga xilof bo'lmaganini sobit qildi, davom etdi. Endi tushundim, tushundim. Endi hozir meni vaqtim yo'q, o'zi anchadan beri aytib kelyapman. Ya'ni tushundim, ya'ni siz ilmliroq odamsiz-da, bu yerda o'zi ko'rinib ham turibdi. Keling, ko'proq sizdan ma'lumot olaylik, ya'ni bizda bir fikr paydo bo'lsin. Demak, siz aytayapsizki, demokratiyaning ichida shariatga zid bo'lmaganlari ham bor demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, qilyapti. Shariatimizga zid bo'lganlari ham bormi? Shariatga zid bo'lganlari ham bor, ha. Demak, aralashgan tuzum ekanda bu, to'g'rimi? Ya'ni botil tuzum ham bor ekan, ya'ni shariatga zid bo'lmagani ham bor ekan, aralashgan, to'g'rimi? Ha. Mana shu, ya'ni islomga muvofiq tuzum bo'ladimi endi bitta, ya'ni yashasa bo'laveradi mana shu aralashgan buzuq qonunlar bilan musulmonlar yoki o'zini o'sha Alloh taolo bularga yashaganda bergan tuzumini qoyim qilishni kerakmi? Nima deb o'ylaysiz? Nima deb o'ylaysiz? Siz bergan savolingizni o'zingiz tushunyapsizmi? Ha. Nima deb savol beryapsiz hozir? Shariat bo'yicha Alloh bergan tuzum bilan yashash kerakmi deyapsiz? Shariat bo'yicha baroati zimmani qanday joriy qilamiz? Mashina tushuntirib o'tib ketdingda, menga bir ma'lumot olib qolsin. Tushunmaysizki, buni sizda yo'q narsa. O'shani tushuntirib o'tib ketdim deyapman. Tushunmaysizki, qanaqa tushunasiz? Yo'q sizda, yo'q u. Sizga men dars o'tishim kerak. Sizga men dars o'tishim kerak. Inson demokratiyani o'sha yuqorida aytganimizdek noshariy bo'lgan qonunlariga qarshi chiqishimiz kerakmi yoki indamasdan turishligimiz kerakmi? Demokratiya bo'ladimi, boshqa tizim bo'ladimi, shariatga xilof bo'lgan ishlarga qarshi chiqamiz biz. Shariatga xilof bo'lgan ishlarga qarshi chiqadigan bo'lsak, ummatga zarar beradigan bo'lsa, tilimiz bilan qarshi chiqamiz. Agar tilimiz bilan qarshi chiqadigan bo'lsak, yana ummatga zarar beradigan bo'lsa, qalbimiz bilan yomon ko'ramiz. Mana shu eng zaif iymon hisoblanadi. Sizga o'xshagan bilmagan odam, sizga o'xshagan masalaning mohiyatini bilmagan odam chiqib olib, shariat bo'yicha yashaymiz deb baqira urishligi shariatga xilof ish hisoblanadi. Bilmaysizmi siz shariat? Sizning nazdingizda shunaqada. Meni nazdimda emas, shariat bo'yicha aytayapman. Aynan Hazrati Ali'ni, aynan Hazrati Ali'ni sizga o'xshagan odamlar kofir degan. Demak, xavorij deyapsiz mana. Ha, yo'q, men demayapman. Sizga o'xshagan fikrdagi odamlar Ali'ni kofir degan. Xo'p, Ali roziyallohuni kofir deganlar xavorijlar edi-yu. Ha, nimaga kofir degan bilasizmi? Mayli, nima degan chetga surtdinglar Ali roziyallohuni. Yo'q, chetga surmaymiz. Aynan siz aytgan gap bilan kofir degan. Xo'p, mayli, men aytgan gap bilan gapiyatgan aytayotgan bo'lsa ham, ya'ni kofir degan, lekin men bu yerdagi musulmonlarning birontasini hali kofir degan yo'q. Agar nojoiz deyapsiz-u, nojoiz deyapsiz-u, shariatdan boshqasi, kitobda sunnatdan boshqasi nojoiz deyapsiz-u. Demokratiya kufr tuzumiga e'tiqod qilib, mana shu baxtli qiladi bizni, Allohning hukmlari biz bilan bizni baxtli qilmaydi deb yashab yursa, dindan chiqadi dedim.
Bunu hamma Siz ham ham aytadi. to'g'rimi? Siz ham Bunu buni hamma to'g'rimi? aytadi. Lekin Bunu men hamma ularda kofir aytadi. demadimmi? Bu yerda rostdan Yo, shunaqa yo. ishonib yurgan odamlar bor bu yerda. Ya siz nima deyotganingizni tushunyapsizmi? Dovdirayapsizmi siz? Nima deyotganingizni tushunyapsizmi? Shariat sizga o'yinchoq emas-ki. Xohlagan gapini gapirib tashlayveradigan. Men sizga qaytadan aytayapman. Musulmonlarni ichida chiqqan bir jamoa da'vo qilgan sizga o'xshab tarixda islom bilan hayot kechiramiz. Biz odamlarni chiqargan qonunlarga ergashmaymiz. Aralash qonun, butqa qonun, odamlarni gapiga ergashganlar kofir bo'ladi deyishgan. Fosiq ular. Alimizning davrida odamlar o'zidan chiqarib olganmi nafsidan qonunlar? Ha? Ha, nafsidan chiqargan. Ali Razalxon davrida? Ha? Demokratiyaga o'xshab shunaqa ichib yuradigan. Aynan demokratiyaga o'xshagan gap chiqarishgan. Abu Musa Ash'ari bilan Amr ibn As nima hukm chiqarishgan? Nima ular musulmon emasmi ular? Musulmon edi-da, ha? Ular ham musulmon edi. O'shani kofir degan havorijlar. Taqvoda musulmonlarmidi ular? Dinini tushunadigan? Dinini tushunadigan musulmonlar edi. O'shalarni kofir degan. Ibodatga taqvodormidi? Ibodatga edi, ha? O'zi tepadagilar, prezidentimiz bu alkashku bu. Bu ahli ayolini hijob qilmaydigan bu betaqvo odamku bu. Qayerdan bilasiz? Mana internetga kirib turib ahli ayolini yozing. Yarim yalang boshlagan rasmlarini ko'rasiz videolarini. Endi hozir siz agar O'zbekistonda yashayotgan bo'lsangiz, endi bilmadingiz. Shuncha hozir shuncha masala orqada qolib ketdi-da, endi prezidentning xotini boshi ochiq bo'lgani uchun hozirgi prezident kofir, fosiq, alkash deyapsiz, shunaqami? Chunki Ali Razalxon davrida narigi ikkita odamni aytdingiz, ular nafsidan chiqargan dedingiz, men aytdim, nafsidan chiqargandi balkim, lekin ular taqvodor odamlar edi dedim. Kim aytdi sizga taqvodor deydi? Betaqvo, agar zohirga qarab, bir kishiga tuhmat qilish kerak bo'lsa, sizni kimligingizni bilmasdan, sizni valati zino bu, haromi desam bo'ladimi? Yo, sizni mashhur gaplaringiz-ku bu. Yo'q, bo'ladimi deyapman. Yo, mana shu mashhur gap. Sizga o'xshagan odamlarning tuhmatiga javob sifatida aytiladi. Siz tuhmat qilyapsiz hozir. Prezident ahli ayollar. Meni gapimni eshiting, siz ilmli odamsiz. Prezident ahli ayol nima? Hijobda avratlarni yopib yuradimi? Uni qizlari bor, ayoli bor. Ahli ayoli, prezidentni o'zi diniy masalada diniy obraz emas bizga. Dunyoviy boshqaruv prezidenti. Dunyoviy boshqaruv dinga. Demak, betaqvo dinga amal qilmaydigan odam. U odam qonun chiqarmaydi. Mayli qonun chiqarmasa ham shuni ustida turibdi. Demak, betaqvo alkash bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q, kim aytdi alkash deb? Kecha Qozog'istonga borib bir to'da o'sha prezidentlar bilan shampanski urushtirib olib, ashula aytganini ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Ko'rishingiz kerak ekan, o'sha ko'rmaganingiz siz mana shu holatga ko'rgan ko'rmaganlaringiz mana shu ahvolga olib kelyapti sizni. Yo'q, ko'rgan taqdirimda ham bir insonni shaxsiy hayoti bilan butun boshli hukumatni alkash deyishlikka yo'l qo'ymayman men. O'sha Ali Razalxon davridagi o'sha ikki odam aroq ichishmas, aroqni harom derdi. Aroqni nima aloqasi bor bu yerda? Aloqni nima aloqasi bor? Hozir mana shu aloqani bugungi ustimizda turgan bu tizimlar. Bugungi ustimizda turgan odamlar haqida emas bizning mavzuyimiz. Hozir siz agar bir qonun to'g'risida shariat to'yisi gaplashib keyin shaxsga shaxsiyatga o'tib ketsangiz, aynan siz uslubingizda sizga aytamanki, demak siz haromisiz, onangiz fohisha, dadangizni kimligi noma'lum desam sizga yomon tegadi. Nimaga? Chunki siz ham shaxsiyatga o'tib ketyapsiz, shunaqa javob bergan bo'laman men. Men ularni onasidan kelib so'kkanim yo'q. Yo, nima bo'lgan taqdirda? Men onangizdan so'kayotganim yo'q, misol keltiryapman. Siz meni onamni tilga olyapsiz, so'kayotgan bo'lsangiz. Yo'q, onangizni tanimayman. Lekin men ularni onasidan kelib so'kayotganim yo'q. Onangizni tanimayman, kimligingizni tanimayman. Hozir biz shariat qonunlari bo'yicha gaplashib turibmiz. Shariat qonunlari bo'yicha, hozirgi kundagi demokratik qonunlar bo'yicha musulmonlar demokratik qonunlarda shariatga zid bo'lmagan qonunga amal qilsa bo'ladimi? Shu mavzuni gaplashyapmiz. Prezident alkash, xotini bosh yalang'och deyapsiz. Men sizga aytayapman, sizning onangiz fohisha, o'zingiz haromisiz desam, to'g'ri bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bu mavzu emas. Bizning mavzuyimiz qonunchilik. Chunki meni onamni ko'rmagansiz, lekin men prezidentning kimligini hamma ko'rib turibdi-da. Hech ham ko'rmaysiz. Qatta. Siz qozimisiz? Men oddiy odamni, uning ichayotganini ko'rishmayapman odamni.
Mana sizga, mana endi sizga savol. Shariat bo'yicha amal qilishingiz kerak bo'lsa, bir odamni alkash, bir odamni dayus, bir odamni shunaqa fohisha, bir odamni shunaqa deyish uchun mahkama kerak bo'ladi. Siz shariat bo'yicha amal qiladigan bo'lsangiz, da'vo qilasiz mahkamaga. O'sha mahkamaga ko'ra siz dalil keltirasiz. Qozi keyin dalilingizni o'rganib chiqadi. Siz aytayotgan odamni shariat mahkamasi bo'yicha hukmini beradi. Uzoqdan turib olib qonun shariat bo'yicha masalada tupikka kirib qolganda shaxsiyatga osilmaydi. Men hech kimni shaxsiyatiga osilmaganman. Hech kimni mabodo shaxsiyatimga osilsa, mavzuni boshqa tomonga aylantirib ketsa, keyin aytganman misol tariqasida. Ho, mana shu ishlar noto'g'ri. Men ham shunaqa desam nojoiz-ku. Odamlarni onasidan so'kkanligingizni tan olasizmi shaxsiyatga? Hech qachon so'kmaganman. Rasmini mana shu joyga agar tashlab qo'ysam, inshaalloh bugun bitta dona tashlab qo'ysam, bu yerdagi odamlar ya'ni tan oladimi? Qo'limni kesaman. Agar men bir odamni assalomu alaykum degan bo'lsa, onasidan so'kkanini tashlab bersangiz. Men sizga assalomu alaykum demayapman men. Bir odamni farqi yo'q, siz o'tyapsiz, siz urushasizmi, talashasizmi, uni menga farqi yo'q. Bir odamni boshlayapsiz, bir odamni tutib qo'yapsiz. Bir odamni so'kkanligingizni tan olasizmi? Onasidan kelib so'kkanligingizni. Hech qachon so'kmaganman. Assalomu alaykum deganiga emas. Farqi yo'q. Urushasizmi, talashasizmi, ya'ni jazavaga onamni so'ksa, meni onamni so'ksa, men dadamni so'ksa so'kaman. Mayli, men shu so'kib turgan bo'lsam so'kasizmi? Ha, so'kkan bo'lsa so'kaman, haqqim bor. Ahli ilm ahli ilm u odamlarga chiroyli bir men ahli ilm emasman. Men ahli ilm emasman. Sizga o'xshab sizni gapingizga ergashmayman. Siz singari to'qmatchi, siz singari ya'ni mavzudan sizdan boshqalarga ergashiladigan bu o'zimi fikrim, xohlasanglar olinglar, to'g'ri kelsa dedim. Yo'q, rostdan ham sizni fikringizga tupurib qo'yganmiz. Nimagaki siz qochyapsiz. Mavzu shariat bo'yicha edi. Mavzu shariat bo'yicha chiqib ketardim. Qochib ketdingiz, hozir mavzudan qochib ketyapsiz. Mavzu shariat bo'yicha edi. Mavzu demokratik tizim, aralash tizimga ergashsa bo'laveradimi? Bizga shariat hamma narsani yechib bergan-ku 100%. Unga ergashsak bo'lmaydimi dedingiz. Men sizga aytdim, shariat hamma narsani 100% batafsil yechib o'tirmaydi. Shariat bizga usullar beradi. Shariat bizga usullar beradi. O'sha yechimlarni odamlar o'ylab chiqaradi. Odamlar qonun ishlab chiqaradi. Taqvodor Allohdan qo'rqadigan o'sha mujtahidlar o'ylab chiqaradi. Shart qo'yilmaydi. Qayerda bor hukm chiqarish uchun taqvodor bo'lishi? Shart musulmonlarda hayotiga yechim bo'lmaganda, ya'ni mujtahidlar ijtihod qilib beradimi? Mana shu narsani yangi narsalar paydo bo'ladi. Mujtahidlar emas, qonunchilik umuman boshqa narsa. Nima haqida gapirayotganingizni umuman bilayotganingiz yo'q siz. Qonunchilik umuman boshqa narsa. Men sizga aytayapman, Harun al-Rashid davrida Ibn Muqaffa degan odam majusiy bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda majusiy bo'lgan Ibn Muqaffa Harun al-Rashidga islomiy davlatni boshqarish uchun qonun yozib bergan, qonun ishlab chiqarib bergan. Ibn Muqaffani qonuni bilan Harun al-Rashid davlat boshqargan. Ya'ni u Harun al-Rashid davrida o'zi dastur yo'qmidi? Ya'ni davlatni boshqarishlik dastur yo'qmidi? Yo'q edi. Ya'ni u shundoq men xalifaman, mana Allohni dinimni boshlashligimga dasturim yo'q, yechib beringlar, ya'ni bir paydo qilib beringlar deganda o'sha majusiy odam o'tirib turib davlatni boshqarishligi bir dasturini, qonun qoidalarini tuzib berdimi? Aynan. Xuddi shunday qilgan. Ya'ni o'zini davrida olimlar yo'qmidi? Ya'ni o'sha boridi, olimlarga taklif qilgan, Ibn Muqaffa yozib bergan, olib kirib bergan. Uni dinga taqvodorlar yechib bera olmagan. Taqvodorlik shart qo'yilmaydi. Oy, noma'lum odam. Taqvodorlik shart qo'yilmaydi. Taqvodorlikni odam ko'rsata olmaydi. Sizdan ko'rsata olmaysiz, men ham ko'rsata olmayman. Hech kim men taqvodorman deb ko'rsata olmaydi. Taqvodorlik shart qo'yilmaydi. Majusiy odam bir Harun al-Rashid butun islom diyorlarini, chegaralar kattalashib ketgandan keyin boshqaruv sistemasini yo'qotib qo'ygan. Nima qilishni bilmasdan ulamolarni chaqirgan. Baytul hikmani o'shanda tashkil qilgan. Baytul hikmani tashkil qilib, e'tiqodidan qat'iy nazar, dinidan qat'iy nazar, bizga tizim ishlab beringlar, tizim qanday boshqaramiz? Butun yer yuzini yarmidan ko'pi musulmonlarning qo'lida qanday nazorat qilamiz? Degan. Ibn Muqaffa Arastuni kitobidan tarjima qilib qonun ishlab chiqarib bergan. Arastuni kitobidan.
ulamolar ko'rgan o'sha qonun qoidalar 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi degan qonunga shariat inkor bermaydi. Ha tamam 2 ga 2 4 ekan bo'ldi foydalanaver deydi. Xuddi shunaqa sistema qilib bergan. Sizga o'xshagan xavorijlar musulmonlarni kofir deydigan soqoliga qarab, ro'moliga qarab, namoziga qarab ularni kofir musulmonga ajratadigan xavorijiy itlar o'sha davrda ham musulmonlarni kofir degan. Ali'ni kofir. Nimaga endi xavorijga tenglatyapsiz meni? Men sizni haqorat qilmadimmi? Siz xavorij degani haqorat emas, sifat biz. Aynan xavorijilik qilib turibsiz. Hazrat Ali radhiyallohu sizga tog'utni itiyalog'i deb hozir bemalol aytsam bo'ladi-da, to'g'rimi? Mirziyon tog'utni itiyalog'i. Aytolmaysiz. Mana aytyapman, yana eshitib olsin qolganlar. Tog'utni itiyalog'isiz siz. Yo'q, mana shu tuhmat uchun, mana shu tuhmat uchun, mana shu tuhmat uchun o'zingizni onangizni zino qilgandan yomon ish qildingiz. Albatta, Robbul alaminni oldida yuzma-yuz inshaalloh, ya'ni kiromning kattalar yozib turibdi. Albatta, inshaalloh qiyomatda yuzma-yuz ko'rishamiz. Biz ham zarb turibmiz. Biz ham zarb turibmiz inshaalloh. Tog'utni ko'rishganingiz. Qani, qatta men tog'utni itiyaloqlik qildim. Bu mana mana sizga berayotgan mana fikrim, xohlasangiz tuhmatning, xohlasangiz yolg'on deng. Mahkama yo'q, tortamiz. Nima qilamiz? Qiyomatga qoldiramiz. Yo'q, qiyomatga qolmaydi. Qiyomatga qaysi mahkama? Shariy mahkama bo'ladi. Mahkamani islomiy davlat qoyim qiladi. Siz mana bu ideologiyali qilayotgan demokrat davlatingiz qilmaydi bu. Hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar da'vogar dalil keltirmagan deydi, hamma birovning qonini, obro'si, molini halol sanab olardi. Shuning uchun da'vo qilgan dalil keltiradi. Keltiring mana yuqorida siz xavorij dedingiz, keltiringiz dalil keltiring. Mana xavorij deganingizga dalil keltirdim. Siz bizni qanaqa dalil keltirasiz? Qaysi dalilni keltirdingiz? Mana dalil. Dalil sizning gapingizdan aytyapsiz. Siz bizni tog'utni itiyalog'i deyapsiz. Kofir deyapsiz. Siz yuqorida xavorij dedingiz, dalil keltiring. O'zi o'sha dalil o'zi mahkamada hal qilinadi. Mana dalil. Bizni kofir deyapsiz. Bizni kofir deyapsiz. Men kimni kofir dedim? Meni kofir dedingiz hozir. Qachon kofir dedim tushunmadim. Mana tog'utni itiyalog'i kofir bo'ladi. Kofirni itiyalog'i deyishlik kofir deyishlik emas, bir mo'min odam, xoin odam, ya'ni oxiratini dunyosi uchun sotib yuborgan odam ham bemalol masalan itiyalog'i qilishli mumkin, tarixda ham bo'lgan bu narsalar. Kofir bo'ladi o'sha. Sizning nazingizda kofir bo'ladi, lekin meni nazimda kofir bo'ladi. Shuning uchun men kofir demadim. Bil ittifoq, tog'utga yalolik qilgan odam kofir. Bil ittifoq nima degani? Siz menga o'xshagan odamlarning orasi bil ittifoq deb demoqchimisiz? Lekin menga o'xshagan odamlar bil ittifoq emas. Mujtahidlarni ittifoq qilib aytmagan. Hech qaysi Qur'onda oyat turibdi. Va men yu'min billahi va men yakfur billahi va men yu'min billahi va yakfur bit-tog'i va tog'ut degan. Kim Allohga iymon keltirgan tog'utga kufr keltirsa u musulmon bo'ladi. Kim Allohga kofir bo'lib tog'utga iymon keltirsa kofir bo'ladi. Tog'utni itiyalog'i degani kofir degani. Endi kofirga itiyalog'lik degani xoinlik qilayotganligini aytadi. Itiyalog'lik qilib beradi. Shunga dalil keltirish. Itiyalog'iga ovqat solib bersa, ozgina itiyalog'iga ovqat solib bersa, borib turib yalab kelganiga xoinlik qilayotgan deyiladi. U kofir deyilmaydi uni. Mo'min odam. Ukrainadagi Ukrainadagi Mahmud dadangiz haqida gapiryapsizmi hozir? Ko'ryapsizmi mana tuhmatingizni? Qarang, men sizni o'sha haqida gapiryapsizda. Shavkat dadangiz haqida gapirganim yo'q-ku. Yo'q, Shavkat mening dadam emas, bizni O'zbekistonning prezidenti bo'ldi. Mahmud ham mening dadam emas, qanday bildingiz? Chunki o'sha itiyalog'ini yalayotgan Mahmudda Ukrainaga borib Ukrainlar Mahmud bu yerda nima pirchun bo'ldi? Shavkat prezidenti nima pirchun bo'ldi? Chunki siz o'shanga itiyaloqlik qilyapsiz. Ya'ni siz o'shani tuzumini ayni musulmonlarga bu yerdagilarga uni tuzumini gapirganim yo'q. Shavkat Mirziyoyev tuzumini gapirganim yo'q. Yuqorida nimani gapiryapsiz? Mana shu ustimizdagi tuzum bilan yashasak bo'ladimi, yo'qmi desa, siz yashasak bo'ladi deb kelyapsiz. Mana shu o'sha faqat O'zbekiston haqida emas, O'zbekiston haqida emas, Qirg'iziston haqida ham, Qozog'iston haqida ham, Tojikiston haqida ham, Andalusiya haqida ham, Iroq, Shom, Suriya, Turkiya, Saudiya hammasi haqida gapiryapman. Qaysi tizim bo'lishdan qat'iy nazar, O'zbekistondagi o'zbeklar, butun musulmonlarga aloqador gap bu. Butun musulmonlarga aloqador gap.
o'zi odatda yubolitoni Idyapulun deydi sizga o'xshagan, sizga o'xshagan ostida yashab kelyapti. Siz buni o'rtada turib olib turib, tog'ot bilan xalqni o'rtasida turib olib turib, itiyologlik qilyapsiz, ya'ni yashasak bo'laveradi deyapsiz. Mana shu itiyologlik zotda. Yo'q, itiyologlik bo'lmaydi. Ya'ni chaqirib berayotgan, bunga qarshi turishimiz kerak emas. Aslida yashasak Yusuf Yusuf Qarzoviy ham siz uchun itiyolog, Ali Bilbayyan ham siz uchun itiyolog, Valad Dadu ham siz uchun itiyolog, hamma ulamolar siz uchun itiyolog. Siz uchun, sizga o'xshagan jahannam itlari uchun itiyolog. Buni siz o'ylab topyapsizlar. Men o'ylab topayotganim yo'q, meni gapim emas bu. Biz gaplashdik. Nimani gaplashdik? Men sizga aytayapman. Qonunlari bo'yicha butun dunyoda qanaqa qonun bo'lishidan qat'iy nazar, musulmonlarning shariatiga zid bo'lmasa, o'shanga amal qilinaveradi. Orada savol berdingiz. Demokratiyada, yani demek... orada savol berdingiz. Demokratiyada shariatga zid bo'lgan tizimlar bormi dedingiz? Men bor dedim. Unga nima qilamiz dedingiz? Qarshi chiqishimiz kerakmi? Unga aytdim men uni. Kimga aytdingiz? Sizga aytdim. Bu yerdagilarga nimaga aytyapsiz? Bu yerdagilarga aytdim. Aytdim bu yerdagilar yashab yuribdi-yu, biz ishonib, bu araj ekan bu, biz e'tiqod qilib yashab yuribmiz, bunga o'sha qarshi chiqishimiz kerak ekan deyishmadi bu yerdagilar. Yo, davomini ham aytdim-da keyin. Gapiraveraman. Nimani gapiraman? Demak musulmonlar qarshi chiqmasdan yashasa bo'laveradi, to'g'rimi? Yo, men aytdim uni. Demak, qarshi chiqadigan joylarga qarshi chiqishimiz kerak, to'g'rimi? Men uni uch xil uslubini aytdim. Imom Buxoriyda kelgan hadis bilan aytib berdim. Sizlarga hadis ham kerak emas. Sizlarni shaxsiy havoyi nafsilar sizlarga iloh. Sizlarga o'zingizlar tushungan shaxsiy tushuncha xudo. O'sha xudoyilarga sig'inib yuribsizlar sizlar. Majoziy ma'noda. Alloh taolo Qur'onda aytadi sizlar haqiqatlarda. Afara ayta manitta khoda ilahahu hawahu deydi. O'zining shaxsiy tushunchalarini, havoyi nafsini iloh qilib olgan odamga qaramaysanmi deydi. Hozir boshidan gapimiz zapisda turibdi hammasi. Siz bilan shar'iy masalalarni gaplashib kelyotgandik madaniyat bilan. Birdan siz shaxsiyatga o'tib ketyapsiz. Prezidentni qo'shyapsiz o'rtaga. Siz o'tdingizku, ya'ni o'sha zapisni yaxshilab eshitib bo'lsa, siz o'tasiz o'zingiz. Men eshitmayman, hamma eshitib turibdi, hamma eshitadi, baho beradi. Siz zapisingizni qo'yingda, o'zi har doim shaxsiyatga siz o'tasiz. Yo'q, men o'tganim yo'q. Mahmudni ham o'sha videosini montaj qilgan siz bo'lasiz. Qanaqa montaj qilganman? Qo'yib bering, ya'ni originali bilan o'zingiz montaj qilganingizni qo'yib bering, originali bilan. Originalida ham men montaj qilmaganman. Originalida ham men o'zim kesib qo'ygan, masalan, 2,5 soatlik narsada anons sifatida kesib qo'ygan joyim ham montaj emas. Men unda birinchi bo'lib kirgan. Nimaga buni aytmadingiz? Kesib qo'yilgan aytganman. Aytganman. Kimga aytdingiz? Hammaga jonli muloqotda aytganman. Aytmagan video turibdi o'sha. Aytganman. Buxoroga Samarqandga borib turib, yangi yildan arafasi o'sha ovoz berishligidan prezidentga ovoz berishning avval bir video qilib, Gassensadan qayerdadir video qilib qo'ygansiz, mana shu videoni to'liq suratda qo'ygansiz. Hech kimga gapirganingiz yo'q. Kesib hammaga gapirganman. Kesmaganman. Anons berganman. Undan keyin batafsil aytganman. Mahmud kitob haqidagi masalani ko'rishib gaplashamiz degan menga. Ko'rishib gaplashamiz degan va'dasiga xilof qildi. Men undan kitob haqidagi men undan kitob haqidagi masalani da'vosini emas, birinchi bo'lib kirgan paytimda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohga qilgan tuhmatiga dalil so'raganman. O'sha tuhmatga dalil so'raganimda u tuhmatga javob bermasdan aylantirib, o'rgultirib, kitob haqida gapirib qochishga harakat qilgan. Bo'ldi, kitobni ham gaplashamiz deganman. Bo'ldi, kitobni ham gaplashamiz. O'sha chislani belgilaganmiz. 6 soat bahs turibdi, kim qochganligi 6 soat bahs turibdi. O'zi bu yerda qochgan deyapsiz-ku, lekin 6 soat bahs turibdi. Uni ko'rinsa o'zi hech qayerga qochilgan yo'q hech kim. Qochgan. 2 yildan qochib ketdi ham. Qochgan odam qochib ketib qoladi, indamasdan. Indamay qochib ketdi. Kecha ham kirsak ovozimni o'chirib turdi. Qanaqa 6 soat bahs qilgan odam indamasdan qochib ketadi? O'zi bir soat emas. 1 soatda 2 soatda o'zi gapni boshlagan bo'lsanglar. 6 soat emas. Aytdim-ku, Mahmud sizni urg'ochi dadangiz deb. Bilinib turibdi. Ko'ryapsizmi mana haqoratni ko'ryapsizmi? Haqorat emas. Men sizga yo'q, urg'ochi dadangizda sizni qatiz haqorat qilaman. Kimligingiz noma'lum. Agar sizda dalil bo'lsa ham, bu menga nisbatan men dalil demayman-da, ya'ni o'sha
Kimsiz? Mana shanimga bo'layotgan haqorat deyman bu narsani. Yo'q, kimsiz? Shaningiz yo'qki, siz odammas ki siz qoldir. Shunaqa bir pastkashsizki, odamlarni shaxsiyatga o'tib ketyapsiz. Siz Yevroparizdagi odam ko'rib tursiz-da, sizdan ilimsizroq, lekin baribir o'sha pastkashlik qilib turib, uni shaxsiyatga o'tasiz. Hozir pastkashlikka, pastkashlik qilgansiz-ku. Hozir pastkashlik qilgan, prezidentni qo'shyapsiz, ayolini qo'shyapsiz. Sizni onangizni qo'shmayapman, aytyapman. Yoqmagan dedim. Sizni otangiz degan yo'q. Men sizni prezident, sizni otangiz degan yo'q. U ham musulmon, u ham shaxs. Bitta sizmisiz musulmon, bitta sizmisiz shaxs. Men sizni sizga o'xshab dadangiz deganim yo'q, lekin siz bo'lsa men. Yo'q, meni dadamniku, meni dadamniku gapirganingiz bilan sizga o'xshagan itlarni xurishi karvonga ta'sir qilmaydi. Siz shaxsiyatga o'tish masalasida bu joyda birinchi shaxsiyatga o'tyapsiz. Qonun bo'yicha gaplashayotgandik. Qonun bo'yicha siz prezidentga o'tib ketyapsiz, uni ayoliga o'tib ketyapsiz, shaxsiyatga o'tyapsiz. Men sizga aytayapman, sizni onangizga o'tib ketsam, sizni haromi deb ketsam nojoiz deyapman. Albatta siz nojoiz. Qonun bo'yicha sizga ham nojoizda. Sizga ham nojoiz bo'lishi kerak. Chunki bizga boshqarayotgan odam betaqvo dedim. Boshqarayotgan odam betaqvo. U boshqa u boshqaruvdagi odamlar diniy odamlar emas. Bizni din bilan boshqarmayapti. Demak, dinsiz odamlar, diniy odam bo'lsa, demak, dindor odamlar. Yo, siz aralashtirmaysiz. Demak, diniy odam emas-da, dindor odamlar. Diniy odamlarmi, dinsiz odamlarmi? Yo, bizda O'zbekistonda, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonda boshqaruv diniy emas. Dunyoviy boshqaruv. Demak dinsiz. Yo'q, dinsiz degani emaski siz hozir Hazrati Ali'ni kofir degan odam bilan bir xil gapiryapsiz. Hazrati Ali'ni ham shunaqa deyishgan. Sen musulmonmisan deyishgan. Ha, nimaga ikkita odamning gapiga ergashib hukm chiqaryapsan, kofir bo'lding deyishgan. Bir xil gapiryapsiz. Men sizga insof doirasida gapiryapman, sizga insof doirasida gapiryapman. Bizda diniy shar'iy masalalarda muftiyat bor. Diniy tizim bor bizda. Biz musulmonlar agar dunyoviy boshqaruv ham dinga aloqasi bo'lmagan o'rinlarda shariatimizga zid kelmaydigan bo'lsa amal qilaveramiz deyapti. Ya'ni butun dunyo ulamolari aytayapti. Davlat dinga aralashmaydimi? Aralashadimi, aralashmaydimi u boshqa masala. Nimaga siz boshqa masalaga sakrab o'tib ketaverasiz? Men sizga aytayapman. Bizda aytingiz diniy masalalarda siz aytayapsizki, bizda diniy qo'mita, diniy idoralar bor deyapsiz. Diniy masalalarda. Demak, davlat dunyoviy bo'lsa, bu dinga aralashmaydi, to'g'rimi? Qo'mita deganim yo'q. Diniy idora deylik, mayli. Diniy idora sizda diniy masalalar yechib bersa. Diniy idora ham diniy idora ulamolar kengashi bor. Faqat O'zbekiston emas, butun dunyoni aytayapman sizga. Mana eshiting, O'zbekistonda diniy idora musulmonlar diniy masalalarni yechib bersa, butun dunyoda qiyomatga qadar musulmonlar shariatga amal qiladi. Hali islom tarixida islom ya'ni musulmonlarning jamoasi bilkulliyan islomdan voz kechgan tarix yo'q. Hattoki mo'g'ullar butun islom ummatini bosib olib tepamizga mo'g'ul mushriklari boshliq bo'lgan davrlarda ham musulmonlar islomga amal qilgan. O'sha mo'g'ullar chiqargan yasoq tuzumiga majburlagan paytida ham islomga zid bo'lsa amal qilmagan, islomga muvofiq bo'lsa indamagan. Hattoki u anaqada Andalusiyada musulmonlarni nasroniylar bosib olgan. Hukumat tepasida toza dini fonda nasroniy odamlar, mushriklar boshliq bo'lgan musulmonlarga. Shunda Romliydan, Ibn Taymiyadan bir qancha ulamolardan kelib so'rashgan. Nima qilaylik deganda, shariatga muvofiq chiqarilgan qonunlarga amal qilaveringlar degan. Shariatga zid bo'lsa amal qilmaysizlar degan. Demak, dini islom tarixi demak demang. Sizda demak degan mazhabingiz, demak degan diningizga tupurib qo'ygan bizni shariat. Biz shariatga qonun bo'yicha amal qilamiz. Sizni demakingizga amal qilmaymiz. Biz butun dunyo bo'yicha, butun dunyo, O'zbekiston bo'ladimi, Qirg'iziston, Tojikiston bo'ladimi, hamma joyda yashayotgan musulmon birodarlarimiz shariat ko'rsatmasining taqridi bilan, tasdiqi bilan amal qiladi. Besh vaqt namozini o'qiydi, Ramazon ro'zasini tutadi, musulmonman deydi, nikoh bilan yashaydi, azon aytadi, masjidlarida jamoat bo'lib namoz o'qiydi. Qarshi bo'lgan sistemalarga shariatni almashtirmaydi. Shariat bo'yicha amal qiladi. Shuning uchun musulmon agar nikoh bugungi O'zbekistonda ham, Qozoq, Tojikistonda ham nikoh rasmiy qonun sifatida qabul qilinmasa ham,
hali bu ummatni ichida birorta odam zakis bilan yashab ketaveraman degani yo'q. Deganlari ham nikohlashlikka majbur bo'ladi oxiri. Nikoh qilmaydi. Shu musulmonlar maktablarga ham shu hijob bilan bora oladimi? Ya'ni amal qilyapti. Qarshi chiqyapti-ku ba'zi bir odamlarni aytishi bo'yicha. Qarshi chiqsa ham ro'mol farzligicha qolaveradi. Yo'q, men farzmi farzmasmi deyapman. Ya'ni mana shu musulmonlar, Alloh taolo buyurgan musulmonlar hijob bilan maktablarga ham boryaptimi? Boryapti. Qarshiliklar bo'lsa-chi unga nima qilish kerak? O'zi ham boraveradi. Mo'min erkaklar tomosha qilib, ahvoy qilib o'tirishlik kerakmi yoki ahvoy qilib u boshqa mavzuga o'tib ketyapsiz-da siz. Ahvoy qilib o'tirmaydi. Ro'molni farzligini ta'kidlaydi, qizlarga ro'mol o'ratadi, ro'mol farzligicha qolaveradi. Hozir qarshi siz hozir mana ko'ryapsizmi, e'tibor beryapsizmi? Mana e'tibor beryapsizmi? Yuqorida umuman boshqa mavzu bilan boshladik. Hozir siz bir mavzudan topikka kirsangiz, ikkinchi mavzuga sakrayapsiz. 2 dan topikka kirsangiz, 3ga, 3 dan topikka kirsangiz, 4ga sakrayapsiz. Bizning umumiy gapimiz, qaytarib aytaman, bizning umumiy gapimiz demokratik tuzum bo'ladimi? Aristokratik tuzum bo'ladimi, liberal tuzum bo'ladimi, tuzum qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, musulmonlar shariatga amal qilib yashashligi kerak. Shariatga amal qilishlik masalasi man ra'a minkum munkaron hadisiga amal qiladi. Kim bir munkarni ko'rsa qo'li bilan o'zgartiradi. Agar eplolmasa, agar eplay olmasa tili bilan, agar uni ham eplay olmasa qalbi bilan yomon ko'radi deganlar. Ertaga mana shu eng iymonining mana shu buddizm tizimi bilan boshqarsa, mana shu iymonining eng zaifi deyiladi. Sizga o'xshagan sharafsiz binomiz odamlar hadis shariflarini ustidan gapirib bosirib kelib, buddizm shariatni mutlaqo keragi yo'q, sizlarga shariatni keragi yo'q. Sizlarga sharafsiz o'zingizlarni demakilar kerak. Hadis aytayapman, ustidan bo'lib tashayapsiz. Hadisning davomini aytayapman, ustidan bo'lib tashayapsiz. Shariatdan gapiryapman, ustidan menimcha demak deyapsiz. Sizga o'xshagan sharafsiz binomiz odamlarga bu ummat ergashmaydi. Ovora bo'lasizlar. Bu ummat o'zi jamoaviy shaklda islomiga amal qilib keldi shu kunga qadar, bundan keyin ham to qiyomatgacha islomiga amal qiladi. Sizga o'xshagan sharafsizlarni demak undoq qilish kerak. Demak prezident undoq ekan, demak prezidentning ayoli bundoq ekan, falonchi alkash ekan deb haligi Ramazon Butinning gapi boradi. Yug'olituna idi yaqulun degan. Gapirganda mana shunaqangi g'alat mavzularga o'tadi odamlar degan. Aynan sharafsizlikning usuli shu. Bu odamlar chiqarib yubordinglarmi o'zi chiqib ketdimi? Yo, ustoz bekitib qo'ydi ovozini. Ha, bu benomus odamlar mana hozir mavzuni boshidan boshladik. Mana hech qanaqangiz shaxsiyatga o'tganimiz yo'q. Mana aytayapman, shariat hamma narsaga batafsil yechim berishga majbur emas. Shariat bizga usullarni aytadi. Masalan deylik, mast qiluvchi ichimliklar harom deydi, bo'ldi. Endi Qur'onda gerayin haqida gap yo'q. Hadisda piva haqida gap yo'q. Ijmoiy ummatni qavlida sahobalar davrida masalan qoradori haqida gap yo'q. Nimaga desa, bunaqa tafsilotlarga kirish iloji yo'q. Hammasini gapirsa, vaqt o'tgandan keyin tabletka paydo bo'lyapti. Yana ozgina vaqt o'tgandan keyin boshqa narsa paydo bo'ladi. Uni davr, zamon o'tishi bilan odamlar hukm chiqaradi uni. Odamlar o'rganadi, usul bor. Nima edi? Mas qiladigan narsa harom. Tamom. Shunga ko'ra lidika, tabletka hammasi harom. Ya'ni mas qiladiganlar deydi. Xuddi shunga o'xshaydi boshqa misollar ham. Zamonlar o'tishligi bilan, urflar, odatlar o'zgarishi bilan, jamiyatlarda yangi texnologiyalar paydo bo'lishi bilan yangi fatvolarga, yangi hukmlarga ehtiyoj tug'iladi. O'sha ehtiyojni odamlar chiqaradi. Lekin usulda shariatga bo'ysunib chiqaradi usulni. Shariatga bo'ysunib chiqaradi deb kelyapman. Bu odam nima deyapti? Ha, demak bizni boshqaruvimizda alkash bor deyapti. Bu sharafsizlik bo'lmasa nima bu? Biz hozir qonun haqida gaplashayotgandik. Bizning prezidentimizni, ya'ni O'zbekiston prezidentini shaxsiyatiga hujum qilib, meni tog'utni ideologi deyapti. Ya'ni bular ilmiy bahsda javob bera olmaganligi uchun shaxsiyatga o'tib, odamni provokatsiya qilishga harakat qilyapti. Men nima deyapman shunaqa odamlarga? Bir odamga nisbatan shaxsiyatga o'tgan odamga agar biz ham shaxsiyatga o'tsak to'g'ri bo'ladimi? Ha desa, bular haromi odamlar deymiz. Yo'q desa, unda yuqoridagi gapiga tavba qilish kerak.
İkki arasından başka yolu yok bular. Hadır şu mavzu tügemezden turup, ben baraatı zimme ne desem bilmiyim ben de yaptı. Ayıpsızlık prizumsiyası ne desek bilmiyim ben de yaptı. Bütün dünyada bu kanunlar şeriattan alınca. Napolyon yani Mısır'a kegende İmam Malik'in muvattaları Muhtasar-ı Halil'ini şarkıdan Fransa kanunlarını işlep çıkarken. Bütün kanunların içinde şeriatın tasiri var. Baraat-ı zimme bütün dünyada hafsizlik prezumsiyası deyip kabul kılınken. Bunu bilmeyeyim ben de yaptı. Bilmesen indime gerlaşa sen mavzu gödesen. Çünkü ben bilgenin gerlaşa ben de yaptı. Bilmi yaptı ki. Kanaka bilmegen narsası gerlaşadı bu adam. Demek umumi manada brotherler. Çünkü yok şegen şerefsiz adamlarga yani ona köp yani bronu tuhmat kıladigan derecede imkan vermeslik gerek. Mezan koyuş gerek. Kaysi mezan bu içe gaplaşadı. Yani bitti gapını yaparıp cevabını alsa ikinci gapı ötüp üçüncü tuhmatı ötüp getirirse onda bahs var adamı. Hazreti Ali'ni kaytıp eytemem. Hazreti Ali radıyallahu anhu'nu aynen mana şu üslup bilen kafir deyişken. Şu üslup başka gap yok. Nimaga Ali'ye karşı çıkışken? Çünkü Ali Abu Musa Eş'ari bilen Amr ibn As radıyallahu anhumalarını gapiga hop degeni üçün kafir deyişken. Ana sen adamlarını çıkarken kanunuge ergeçtin. İnil hukmu illa lillah. Nima degeni? Allah'ın hukmudan başka hukum yok degeni. Sen adamlarını hukmige boysun deyin. Allah'ın hukmudan vazgeçtin. Ana uşengi kafir bulduğun degen. Ali nima degen? Ali aytken gapini gapiryap biz bize. Ali aytken ki hoy degen. Ahir uşu hukumunu adamla çıkaradı. Yuh. Adamlar çıkarırken hukum musulmanlarının manfaatige hizmet kılsa onge boysun emez. Allah Teala Kur'an'da Nisa suresi de وَاِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنَهُمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِنْ اَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ اَهْلِهَا اِيُّرِيدَ اِسْلَاحَ يُوَفِقِ اللّٰهُ بَيْنَهُمَا degen ki ahir degen. Bir kıl uşa biz Ali'ye ergeşip bunlarge cevap veriyemiz. Ahir uşa hukumlu adamlar çıkaradı yu. Şeriatke hılah bolbesi ergeşe uğramız deyiladi. Desem siz demokratiyanı araj degensiz demokratiye botka unge ergeşken tağutunu meleği de başka mavzuge sakrap getiyemdi. Şimdi bunların kanda yakıp düşündüremiz. Kanda yakıp bunların düşünüşü yani umidimiz cüdeyem kem bunların düşünüşüden. Lekin atraftaki brotherler şuna kamasalılardı. Bu usullerini bilip koyuyorlar, organı koyuyorlar. Bu şarapsızlar yani İslam ümmetini, birliğini, saadetini, yakşiliklerine erişliğini haklamaydı. Bunlar ilacı barası cencel topalan buluşliğini, mevcut tızımını yokka çıkarışlığını dava kıladı. Hop, bana tızımı aptaşadık, ergeşeylik senge. Bana bu meselede kakka baramız deseyiz, bilmiyim ben deyiz. Ulamadan sonra deydi. Ahir senge ulama ayeti yaptı da. Ketiğini kısıp ergeçleyip ulama ayeti yaptı. Onun ergeçme yaptı da. Yo, bana bunu da kılıç gereği yaptı. Hop, kiyinle mi kılaylık deseyiz, onu bilmeyeyim benden deyipti. Bilmesen senge ne mi var bu yapı kötü? Deyiladı. Şunlarla brotherlar. Rahmet Mustafa. Allah razı olsun. Selamun aleyküm Mustafa. Yaşınızı. Sağ ol. Öz çıkıp gitti. Çıkıp gitti özü. Bitti iltimas bu arada. Bir kişi soru vergen de. Anceden beri ustazdan soru vergen de. Akika masalası da. Hani urgoç koyu söyleyen böyle de mi? Yok koç koyu söyleyiş gerek mi? Şunu ustazdan bitti hemen gel. Cevabını ab vergen de geldi. Ağzımı işle yaptım özü. İşle yaptı. Domla işle yaptı. İşle yaptı. Ustazda mikrofonu ölçüle geçe yaptı yaptı şekil. Ustaz ozara. Ovoz iskeme yapsın mikrofonunuz berkilib qolgan. Aqiqaga sog'liq so'yishmi? Ha, o'sha urg'och qo'y so'ysagan bo'ladimi yo'q qo'chqor bo'lsinmi? Bitta ustozdan so'rab bering degan. Bo'laveradi. Xo'p, xo'p. Alloh rozi bo'lsin. Qornida bolasi bo'lmasin deb aytib qo'yasiz-da endi haliga. Qornida bolasi bo'lsa ham bo'laveradi. Ha, bo'laveradi ustoz. Qonunda bolasi bo'lsa ham bo'laveradi. Faqat makruh deydi ulamolar. Lekin qonunda bolasi bo'lsa ham so'ysa bo'laveradi. Xo'p,
Ustoz, mana shu yerda turgan birzi ikki kishidan boring ana 10 tasi admin bo'lsa qolganlari hammasi sizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyapti. Hop, yuqoridagi masala bo'yicha bir sal tafsilot aytay. Qornida bolasi bo'lsa so'yi bo'lmaydi degan odamlarning ichida shunaqa gap tarqab qolgan. Aslida bo'laveradi. Imom Abu Dovudda payg'ambar alayhissalotu vasallamdan hadis rivoyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytadilarki, zakatul janin zakata ummihi degan hadis bor. Ana shu hadisni zobtul matn degan ulamolar, ya'ni zobtul matn bilan shug'ullanadigan ulamolar uch xil variantini rivoyat qilishgan. Ya'ni zakatul janin zakata ummihi. Zakatani fatha bilan o'qigan bir jamoa ulamolar. Yana bir jamoa ulamolar zakatul janin zakatu ummihi deb tu bilan o'qigan. Ana shu ikki xil o'qilishligi oqibatida mazhablar o'rtasida homilani so'yishlik masalasida ixtilof bo'lgan. Ya'ni homilador emas, homilani. Masalan, bir sigirni so'ydingiz, ichidan homilasi chiqdi. Nima qilinadi desa, bizi hanafiylar aytadiki, ya'ni onasini so'ygandek homilani ham bismillah Allohu akbar deb so'yiladi deydi. Boshqa mazhab ulamolari aytadiki, onasini bismillahi Allohu akbar deb so'yilganini o'zi homilani ham halol qiladi deydi. Qarang, bitta hadisdan ikki xil qiroat oqibatida ikki xil fiqh kelib chiqdi. Mana shu hadislar homilador qo'yni, homilador sigirni so'yish joizligini bildiradi. Uni joiz emas degan gap yo'q mutlaqo. Faqat karohat masalasi bor, isrof masalasi bor-da. Agar isrof masalasi bo'lmasa, so'yaveradi bemalol. Yana bir kishini haqiqat to'g'risida savoli bor ekan, agar ruxsat bersangiz, mikrofonlarni ochdim marhamat. Damla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Shu aqiqa bo'yicha menda ham savol bor edi. Aqiqaga faqat shu farzandni otasigina puli qo'shilishi kerak. Boshqa qaynota-qaynotani masalan yoki xotinini puli qo'shilishi kerak emas deydi. Yo'q, unaqa gap yo'q. Unaqa gap yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Imom Hasan va Imom Husayinlarga o'zlari aqiqa qilganlar. Nabira bo'lmasa, Hazrati Ali san so'y demaganlar, o'zlari aqiqa qilganlar. Aqiqani oilani o'zi emas, boshqa qo'ni qo'shnisi, yori do'st birodari uni nomidan so'ysa ham bo'laveradi. Kim so'yishdan qat'i nazar, yangi bir jon oilaga qo'shilganligi evaziga bir jonni Alloh yo'liga qurbon qilinadi. O'sha qurbon qilinganki. Demoqchisiki, masalan, biz farzandlarimizga aqiqa qilsak, er-xotin teng pul qilib qilsak bo'laradi. Bemalol, o'zingiz qilsangiz bo'laveradi. Siz bitta so'ysangiz, eringiz bitta so'ysa ham bo'laveradi. Rahmat katta domla, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling, xo'p. Boyagi Mahmud tanaqalardan ashkilikda domla u hozirgi bolami? Ha. Ham Mahmudni qo'shdino ichidagi xotini bu. Tochna aniq. Hozir tutdik siz bilmaysiz salafiymiz sizni. Mahmuddan qo'shdino ichida bid'atga homilador bo'lib qolgan. Hozir inqillab bosh qorong'iligida bu yerda ozgina to'polon qildida. Bosh qorong'i xotindan nima qilganini bilmaydi-yu. Shunaqa bo'ldi buniki hozir. Bid'atga homiladorlar shunaqa bo'ladi. Gapni hozir e'tibor berdinglarmi? Men nima haqida gapiryapman? U nimalarga sakrab o'tib ketyapti? Shunday biz Mahmud bilan bahsingizni o'zida ham so'rashni maqsadim, mana bilmayman, tushib oldik. Sizni savolingizga agar hozirgi hukumat bir deganingizda, agar islobiy isbotlash harakat qilganda, keyinda orqasida yana tayyor turuvdi sizni savolingiz. Sam o'sha chiqib ketganlardan keyin zulm qilganlarga ham isbotlab ber deganingizga ham unga ham javob berishga to'g'ri kelardi. Shuni bilib ham u gapni aylantiryapti-da, olib qochyapti-da. Qiziqligini qarang, aytyaptiki, men aytyapmanki,
Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni hamma zonalarga kirganligiga isbot keltiraman degansiz. Isbot keltiring desa nima deyapti? Uni kirganligi fazilatmi, fazilat emasmi deyapti. Aylantirish qarang. Astagfirullah. Shuna shunaqa yani... qilib atrofidagi odamlarni loh qilib yuradi-da. Libboy savolni bering. Bu masalada ikki xil masala bor. Masalan, deb ketaveradi. Mahmud, siz nimaga xiyonat qilib homila ottirib yordingiz desangiz, homila degani nima degani bilasizlarmi? Homila degani aslida bu er-xotin o'rtasida bo'ladigan narsa. Endi er degani bilasizlarmi nima degani? Er degani bu o'zi ikkita jinsni birinchi hisoblanadi. Jins degani bilasizlarmi nima degani? Mana shunaqa ketaveradi bu. Ani savol qolib ketadi. Birinchi savolga javob yo'q. Shu bilan yutdim deb o'ylaydi Mahmud. Yana o'zi mikrofonimizni yopib qo'yib, rosa haqorat qilib, yana buni ko'rdinglarmi? Bu shalaqilik qilib mana haqorat qilgan deb turdi-yu o'sha kuni. Og'ziga o'rkilgan gap bilan gapirdi, haqorat qildi. Shunaqa odamlar, hozirgi bola ham maqsadi bir anaqa emas, ilm olish yoki masalani mohiyatiga yetib borish emas. Maqsadi mana shunaqangi provokatsiya qilish. Tarixni bekorga bizga ulamolar yozib qoldirmagan. Tarixda aynan Hazrati Ali'ni boshini og'ritganlar shular. Bularga payg'ambar alayhissalotu vasallamning qarg'ishi urgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aynan shularni Huzayfa al-Yamoniy rivoyat qilgan hadisda qiyomatga yaqin chiqadi bularning avlodidan shunaqa odamlar, eng iflos odamlar bo'ladi deganlar. Iflosligi jahannamda ikkita badbaxt odam bo'ladi. Bittasi Solih alayhissalomning tuyasini so'ygan odam. İkincisi Hazreti Ali'ni öldürgen olan. Müslümanlık davasını kıladı. Dava kıyken deyen Ali'ni kafir deyip ilan kıyken. Biz hakiki Müslümanımız deyip. Bunlar hazır bizde açığa edin kafir deyip. Tağutunu meleği deyip. Şuna kısa bir yasal basıra olayken. Şimdi kanunlar yan. Bunlar da bir tane arkasına itibar verdim de. Bular shunaqa ilmsiz biz ilmimiz yo'q-ku, siz sali buni dindan xabarimiz yo'q. Shu joylarga kirib shunday qilyaptiki, o'zlarini shunaqangi taqvodor qilib ko'rsatyapti, muomalalarini juda chiroyli qilyapti va o'zlarini juda halimdek ko'rsatyapti. Lekin sizga o'xshagan ustozlarimiz kirsa, bularda ilmiy bahsda ilmi yo'qligini isbotlab qo'ysa, o'zlari qanaqa odamligini ichidan chiqaryapti. Ya'ni xulqini ko'ryapmiz-da siz bilan qilayotgan bahslarida. Lekin bu yoqda oddiy odamlar tushunmaydigan odamlar oldida o'zlarini juda sipo ko'rsatib, o'zlarini yo'liga shunaqa qilib ergashtirishyapti bular. Shunaqa. Keyin haqoratni boshlaydi bular. Haqorat keyin javob bersangiz, ana haqorat qildi. İşleri şu, bunların uzun asasi hünarları şundan ibaret. Körgen miyiz bunlarını? Bunlarını körgen miyiz? Onurlar işler çıkışta doğumda misal için adamların fikrini örgenip çıkılgen ki, örgenip çıkılgenliyen berber Özbekistan bugende bu kupu Müslüman bugen ki berber. Da qonunlaniyam da qarasangiz birorta kupu aksar etdi bu Müslümanların faydası keşfetdi misal için. O'shaning uchun butun dunyo musulmon ulamolari bir ittifoq aytadi. Bugungi kunda tizimlar ko'p. Liberallar bor, masalan, diktatura bor, demokratiya bor, tizimlar bor va dunyo bo'yicha. Islom da'vosini qilayotgan jamiyatlar ham bor, lekin solishtirsangiz, hammasini qonun parallel kesishmalari bor. Masalan, ba'zi qonunlar butun dunyoda bir xil. Butun dunyo ya'ni Birlashgan Millatlar tashkiloti orqali ba'zi shartnomalarga qo'l qo'ygan. Hamma kelishib yashaydi. Masalan, hozir quldorlik yo'q. Nimaga yo'q desa, shunga kelishilgan. Shunga kelishib anaqa qilingan. Ya'ni quldorlik masalasiga barham berilgan. Tugagan, to'xtatilgan. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Xo'p. Shariatda quldorlik bor edi deb hech bitta davlat o'zidan o'zi chiqib olib odamlarni qul qilayotgani yo'q. Bular hozir mana shu odamlarni, mana shunga o'xshagan sharlatan, bid'atga homilador bo'lib qolgan odamlarni qo'liga bersangiz, qo'liga qurol bersangiz, qo'liga
ozgina jamoat qilib orqasidan dastak berib tursangiz, bir mamlakatga bostirib kirib, uni aholisini qul qiladi bular. IŞİD shu ishni qildimi? Qildi. Buni qildirishadi. Bunaqa odamlar shu ishni qiladi. Nimaga shariatda bor deyiladi. Shariatni bilmaydi, shariatni maqsadlarini bilmaydi, shariatdan ko'zlangan ma'no nima edi o'zi uni bilmaydi. Bularga qiziqam emas shariatni bilish. O'sha shariatga amal qilamiz, haqni gapiramiz degan quruq behuda da'voni qilaveradi. Behuda da'voni, ya'ni quruq da'vo deganda shariatga amal qilamiz degan gap to'g'ri o'zi, lekin da'voga ko'ra shariatni bilmaydi. Soddala qilib aytay, biz mashina minishimiz kerak deydi. Qo'liga rolni berib qo'ysangiz, haydashi bilmaydi. Buni gapiga o'shaning uchun Hazrat Ali nima deganlar? Al-kalimatu haqqun ولكن يراد بها باطل deganlar. يراد بها الباطل. Aynan shu qoida bo'ladi. Bularning gaplari to'g'ri, lekin da'volari noto'g'ri. Da'volari noto'g'ri. Tushunarlimi? Alloh razı bo'lsin. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Yaxshimisiz ustoz. Ustoz, men savolim bor-da sizga. Xo'p. Men Qarshidanman, Akram akani jiyanlari bo'laman. Ha, Akram aka? Akram aka, ha, Qosim aka, Akram akalar bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ustoz, men sizga bugun ixlosim juda katta, lekin bir savol beryapman, o'zingiz sizni uxlaysizmi? Eslasangiz bir Hoji Baxtiyor aka borlar, arabistonliklar, shu Al Jazeera uz degani. Ha. Shu kishiga siz ana bir nima qilganimizni o'sha aytayaptilar, yo, men unaqa salafi emasman, bu tuhmat bu deyaptilar-da. Ya u bola PR-chik. Salafilikka ham unaqa ja saviyasi joydagi bola emas u. PR-chik, любой mavzu bo'lsa PR qilib, o'sha hali orqasiga muzika qo'yib qo'yib, shunaqa qilyapgan bola-da. Baxtiyor Musharrafxon o'g'li blogermi? Ana Madinada yuradigan bola. Shaqida. Domlaki, boyak sizda telefon nomerlaringiz boyaka omonat berilar ekan, shu menga ham bera olmaysizmi? Yo'q, bera olmayman. Men telefonimni kim mendan besoroq bersa, kimgadir noroziman lekin. Men telefonimni bilgan odamlar u so'ramasdan bermaydilar. Chunki ko'p odam telefon qilyapti-da, ba'zi odam telefon qiladi, "Ha, alo, o'sam, shukrli odamlar nomerini berib yuboring" deydi menga. Unaqa biz anaqa emasmiz, anu. Ha, shu. Anaqa emasmiz-da, ya'ni telefon nomeri aytib berib o'tiradigan vaqtimiz yo'q-da, unaqa o'shanga telefon nomerimni bermanglar, kim bersa noroziman. Shuni tushuntiryapmiz, ogohlantiryapmiz. Tushunmayapti ko'pchilik, lekin men hech kimga hali vallohi sizning ruxsatingizsiz biror kishiga hali nomeringizni ham, lichkangizni ham bermadim. So'raganlarga ham yo'q, omonat. Agar juda qiynavorsa aytaman. Doktor profilimni ochvaring, domlaga ustozga juda ancha damirim beradigan savolim bor, ochmayaptilar, shu bir og'iz iltimosim bor deyapti. Iloj bo'lsa domla vaqtingizni bo'lsin. Ochdik mana. Doktor profili marhamat. Ochdik-ku, yo'q-ku. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Alloh nasib qildi, siz ovozingizni eshitib 5 yil bir marta orzuyim, siz ovozingizni bir marta eshitish. Qo'rqmang, suhbat qilish. Alaykum assalom. Bir minut to'xtab turar ekansiz, siz telefonda gaplashib olsangiz. Hozir ustoz oldiga kimdir kelib qoldi. Uylariga kimdir keldi, tashakkur. Alo, labbay. Savolni bering, hozir kelib qoldi, hozir ketyapman. Shunga endi kiyraga qilsiz. Labbay. Sizga savol berishga biz hali savolim yo'q. Shu kungacha bir dona savolim yo'q, chunki hamma darslaringizni kuzatib boraman. Sizni ovozingizni eshitib suhbat xolosida bir og'iz shu orzuyimdi. Sog' bo'linglar. Bo'pti, rahmat. Allohga omonat. Yana xabar razı bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Katta rahmat.
Murodjon, maşalloh. Murodjon, yo'q, Ali aka, Ali aka.